Farhod M12 taqdim etadi. Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Bugun endi men sizlarga disklarim bilan ozgina o'zimni shaxsiy arxiv bilan tanishtirib o'taman. Ya'ni video обзор ko'rsataman disklarim, shaxsiy arxivlarimni. Videoga oldindan like so'rab qolaman va shunaqa qiziqadigan odamlarga ushbu videoni tashlab qo'ysanglar bo'ladi, tanishlarga tarqatib olsanglar bo'ladi. Demak, boshladik mana tak Shahzod guruhi, zo'r bo'lsam konsert, Nasiba Abdullayeva kliplari, Nasiba Sattorova videolar, bitta Orta Otajon Rahmatlining konserti bo'ladi, Rayhonni doimo konserti, bu yoqda to'rttasi bittada ekan. Zag'oboyxonovaning konserti, Aktam Ahmedovjonning konserti, Otajon Xudoshukurov videoda, Asliddin Do'stov kliplari, Shuhrat Vohidov konserti ekan. Tak, Ma'murjon To'xtasinov videolari, Doniyor Toshmuhammedov bitirisi ekan. Bitta Oltin meros Saodat Qabul Yo'ldoshev bitirisi, Nasliddin Do'stov aytishuv konsert dasturi ekan. Ma'murjon To'xtasinov yana video dasturi, Rayhonni Oyijon nomli konserti, Rayhonni 18-yilgi konserti. Davom etamiz endi. MP3 disklar, Og'abek Sabirov Bayram ruhi albomi, Kalaketum albomi. Tak, Muhammad Yusuf o'zingdan qo'ymasin xalqim. Ikkitalik diski. Bu ajoyib yettilik MP3 terma. Yaxshi terma ekan. Bu esa bu ham uchtalik terma. Bu ikkitalik terma. Nilufar Usmonovani MP3 albomi. Ravshan Namozov MP3 Rahmatli Bojalar guruhi Guli nomli albomi. Ahmad Al-Farg'oniy Al-Buxoriy, Nosir Hoji Al-Maqsumov MP3 albomi Onam nomli, Ozoda Nursaidovani MP3si, Tabahon Hasanov MP3si, Ozodbek Nazarbekov MP3si konsert versiyasi, Rustam Qori Tursunov MP3si, yana Ozodbek Nazarbekov konsert versiyasi MP3 variantda, Ilhom Ibrohimov Yoshlik olov MP3 albomi, Kamoliddin Rahimov va Turdali Abdullayev Juravoziylik qo'shiqlari ekan MP3. Dilso'zi MP3si, Malika Egamberdiyeva MP3si, Umidaxon MP3si, Kamoliddin Rahmatov MP3si, Dildora Niyozova MP3si, Sultonali Ahmadov MP3si, Xayrullo Tullayev MP3si, Komiljon Baratov MP3si, Jasurbek Normanov MP3si, Doston Ubaydullayev MP3si, Shavkat Jayronning MP3si, Tojibal Azizova MP3si, Nuriddin Haydarov MP3si, Abdulla Qurbon Farhod M12, G'ulomjon Yoqubov MP3si, Gulbahor Erqulovani MP3si, Xursand Sherov, Tarona 5 yulduzlari 5-qismi ekan terma MP3, Lobar Umarova o'zim MP3si, Nargiz Zakirova, Nargiz MP3si. Nuriddin Hamraqulov MP3si birinchi to'plam ekan. Nargiza Azimova MP3si. Ruxshonani MP3si. Jon Jon ekan. Mana Nuriddin Hamraqulov ikkinchi to'plami. Yoqib qo'ygan adashtirmaslik uchun. Xorazm yulduzlari terma MP3si. Mahmud Namozov Ko'z afsonasi konsert nomli MP3 variantda. Shohruxxon Yarim baxt albomining MP3si. Shahrizoda guruhining MP3si. Kozim Qayumovning MP3si Yoshlik chog'imda. Yahyobek Mo'minov MP3si. Tak. Ulug'bek Otajonov MP3si Ona nomli. Tak. Mumtoz kuylar MP3si. Erkin Xudoyqulov MP3si. Abdulla Ubaydullayev MP3si. O'zbegim durdonasi klassik terma. Tojibar Azima yana bitta bor ekan. Otabek Mutalxo'jayev MP3si. Jo'rabek Nomiyev Tojikiston qo'shiqchining MP3si. Otajon Xudoyshukurov MP3si. Siddiq Mahmudov MP3si. O'zbegim durdonasi ikkinchi qismi MP3. Farruh Raimov MP3si. Rustam Nomonov, Qosimjon Rahmatov MP3si. Ulug'bek Rahmatullayev MP3si va boyagi yana Lobar Umarov yana ikkita ekan bu ham MP3 varianti. Ha, bu ham ikkita ekan. Davron G'oyibni Layloni birgalikda chiqargan MP3 varianti. Xullas, hozircha MP3larimni ozgina tanishtirib o'tdim. Videoni shunaqa narsaga qiziqadigan odamlarga tashlab qo'yinglar, tarqatib qo'yinglar va like bosish esdan chiqmasin. Fikr mulohazanglar bo'lsa, nimadir takliflar yoki shunaqa kimda disklar bo'lgan bo'lsa yoki kerak bo'lsa, bor bo'lsa, kommentariyada o'zinglarni izohlarda qoldiringlar. Keyingi video obzorda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar.